barchaga hurmatli qadrdonlar, hammangizlar bormisizlar, omonmisizlar, xush kelibsizlar. Navbatdagi videorolikimizga ko'rib turganingizdek, biz har doimgidek mana shunday baxt ko'rsatuvimizni navbatdagi sonini boshlab bermoqdamiz. Bugun xudo xohlasa bugungi baxt ko'rsatuvimizni navbatdagi soni, ya'ni Dashtikon qishlog'idan bo'lyapti. Ya'ni biz hozir mana shu Dashtikon qishlog'iga kelib turibmiz. Mana shu 2023 yil, ya'ni yetdan kelayotgan qizlar bayrami, ya'ni 8-mart bilan barcha mana shu singillarimizni mana shu kelayotgan bayramlarni tabriklagan holda bir akaxonimiz ana shu bayram munosabati bilan bugun mana shu onajonlarni, singillarni tabriklash uchun mana shu chiroyli sizlarni o'shami topishadi. Zakazlar albatta sizlarga mashinangi harakat qilamiz. Sizlarga mana shu murojaatlar bo'layotgan bo'lsa, bemalol murojaat qilasiz. Mening aziz umidvorim, chizimingga nuri namudu. Suyana yana xumorim, chizimingga nuri namudu. Mening aziz umidvorim, chizimingga nuri namudu. Suyana yana xumorim. Ko'zimning nuri onamdur. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri onamdur. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri yoginamdan hech jilmagan, allalab tinim bilmagan, hech kimlardan kam qilmagan. Ko'zimning nuri onamdur. Yoginamdan hech jilmagan, allalab tinim bilmagan, hech kimlardan kam qilmagan. Ko'zimning nuri onamdur. Onam kasal mani demang, bolam kasal mani demang, holi yomon mani demang, tamam ko'raman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, suli boryapman demang, tamam bo'laman. Ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning nurisiz. Olam aro mehridan, onalarim mashhursiz. Siz bor hayot boshqacha, unda yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz, omad kular boshqacha. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, xoli yomonman demang, tamom bo'laman. Assalomu alaykum, hurmatli janoblar, otasiyonlar, hammalar yaxshimi? Sog'-salomat, sog'-salomatlikda mana ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Avvalambor kelayotgan 8-mart xalqaro mashhur xotin-qizlar bayramini barchalaringiz uchun qalbimizdan tabriklaymiz va shu o'rinda mana shu sovuq shartlarda farzandlar nomidan albatta mana shu bugungi bayramlaringizni chin qalbimizdan va o'sha akamiz nomidan tabriklayman. Xonadonimizga tashrif buyurmoqdamiz. Bir chiroyli biroz barchanglar bo'lsin. Qani assalomu alaykum, yana bir bor, siz yaxshimi? Sog' salomat tutganmidingiz? Qanday bo'lyapti? Nima deb o'ylaganingiz? Cho'qirishni so'radi. Nima deb o'ylaganingiz? Birinchi marta da, rahmat. Men salomat bo'ling. Asalbek o'g'lingiz kelganda o'zi bittagina yaqinlagona qarganingiz, o'g'lingiz bor ekanlar, shu akamiz borlariga shukr, shunchalik sizni hurmat izhor qilib, ertangi kelayotgan mana shu bayram bilan nafaqat sizni, mana shu yerga yig'ilgan mana shu kelinlaringizni, singillaringizni, oilasi, ramazon tabriklash uchun qadrdonlar bilan kelganmiz.
فقط من طرف تعلق برنامه البته ما شو تعلق كلامنا بيوم نعمز مانو دانوزي انه البته يوق هاري دي قوم نتعمز بلد مانو دانوزي جانت مانو دي قلده مانو دانوزي قوم نشوف برنامه مانو البرامه كل حسن حسن بلتوك چی کنم
رنگ کم زرد شده از حال پرسکی من مادرم رنگ کم زرد شده از حال پرسکی من مادرم دوستانم جدا